Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hozir fikrlashchi 3ta xato haqida gaplashib o'tamiz. Nima uchun men fikrlashga bunchalik katta urg'u beraman? Mening nazarimda noto'g'ri fikrlashimiz hisobiga juda ham ko'p xato qilamiz hayotda. Juda ham ko'p xato qilamiz. Tekis xato qilmaslik kerak bo'lgan joyda ham xato qilib ketamiz. Ishonmaslik kerak narsalarga ishonib ketamiz. Yolg'onni haqiqatga olamiz, haqiqatni yolg'onga olamiz va hokazo. Xullas kalom juda ham ko'p muammolar kelib chiqadi. Endi men hozir nima uchun aynan xatosi haqida gapirishaman. Davron akamdan ko'ra fikrlashishi qanday qilib to'g'ri yo'lga solish yoki qanday qilib to'g'ri fikrlash usullari bo'lsa shu haqida gaplashaylik degan fikr kelishi mumkin. Men bu yerda anti-maslahat konsepsiyasini ishlatmoqchiman. Taleb Nikolsonning shunday konsepsiyasi borki, maslahatdan anti-maslahat yaxshi deydi. Ya'ni nima qilishni bilishga qaraganda nima qilish kerak emasligini bilib olganingiz yaxshiroq boshlanishidir. Shu foydani ko'proq beradi. Misol uchun, mana bu qilsang, sen 1 million topasan deydigan insonlar bor, aytaylik. Shuni qilsang, 1 million topasanmi yo'qmi aslida olganda noma'lum-da. Bu tizim katta, u yerda turli xil boshqacha xatolar bo'lishi mumkin. Xullas kalom, daje o'sha to'g'ri narsani qilib turib ham, qaror natija ololmasligingiz mumkin. Bunaqa ehtimol bor bu dunyoda. Nima qilish bilmasdan, ya'ni nima qilish kerak emasligini bilib oldindan demoqchiman. Shu narsani qilmaydigan bo'lsangiz, ko'p jabrlardan, ko'p xatolarga o'zingiz tegishingiz mumkin. Bu narsa ko'proq ishlaydi. Ya'ni stabilniroq ishlaydi, anti-maslahat. Ya'ni maslahat bu nima qilish kerak? Anti-maslahat bu nima qilish kerak emas. Shu nima qilish kerak emas haqida gaplashamiz, ya'ni xatolar haqida gaplashamiz. Fikrlash 3ta xatosi haqida. Birinchi xatosi bu bilim illyuziyasi. Bilim illyuziyasi. Insonlarda shunaqa bilim illyuziyasi bor. Bilim illyuziyasi nima degani? Ya'ni biz xuddi nimandir bilgandek tutamiz o'zimiz. Bu dunyo haqida umuman olganda bizni bilimlarimiz cheklovi juda ham kattada, shu kichkina bitta nuqtachagacha. Insonning eng aqlli insonni bilmayapti o'zasini olganda, borliq haqida, boshqa narsa haqida. Lekin shu nuqtachani insonlar okean ko'rib olishadi, bilimimiz hech kim ko'p deb o'ylashadi. Bu yerda insonning psixologiyasi ishga tushadi, qarab turinglar. Men hozirgi kunda mana men bilmayman degan gap modadan chiqib ketganda. Ekspertlarga ahamiyat berdik bo'lsangiz, hamma narsani bilishadi. Hamma narsani bilishadi, lekin asosiy mana tig'iz paytda nimagadir ulardan javob kutmaysiz. Misol uchun karantin, kriz va hokazo. Endi aytaylik, bolangiz bilan mana Taleb Nasim zo'r misol keltirgan, bolangiz bilan deyapti, piknikka ketyapsiz, tog'ga, dam olishga. Ketyapsizda bolangiz aytyapti, dada deyapti, havo qanaqa bo'ladi deyapti. Ochiq havo bo'ladi yo yomg'ir yog'adi, nima qilay desa, bilmayman o'g'lim desangiz, bola psixikasi qabul qilmaydi uni. Biz tug'ma bilmayman degan gapni qabul qilish misol qiyinroq. Konkretni javob kutamiz doim hamma narsani. Shuning uchun bilmaslik o'zasida ayb emas, bu normal. Bilmaslikni bilish bu yutuq. Ayrim narsalarni bilmasligingiz bilish, ayrim narsalarni oldindan ayta olmasligingiz bilish bu katta yutuq bo'ladi. Siz konkretni shu illyuziyaga aldanmaysiz. Shunaqa insonlarni tasodifga aldanganlar yoki bilimga aldanganlar deyiladi. Bilaman deb o'ylaydiganlar. Endi bilishimiz mumkin ayrim narsalardan, lekin obshiy ko'zimizdagi kartina, mana shu dunyo sistemasi tizimi ko'zimizga to'liq ko'rinmaydi. Kelajakni ham bila olmaymiz, qaysidir harakatimiz nimaga olib kelishini ham bila olmaymiz, bilmaymiz prosta. Ikkinchi xato fikrlash xatosi bu retrospektiva. Retrospektiva nima degani? Bu tarixga ma'no berish. Retrospektivni mishlaydi deymansan, ya'ni bu xato. Misol uchun mana nimadir bo'libdi. Bo'lib o'tgandan keyin, ha, mana shu narsani biluvdim yoki mana aytuvdim-ku deysiz. Undan oldin aytmagan bo'lasiz. Undan oldin konkretni bilmagan bo'lasiz bu narsani. Yoki yana bitta moment bor. Ikkita toifasi bor buni retrospektiva xatoni. Misol uchun ikkita jang ko'rishyapti, men ko'p kuzataman, balelchi dedi. Bunisi bilan buni surishyapti, bunisi yutdi. Yutdim misol uchun. Yutgandan keyin men yutishini biluvdim deydi. Mana bittagina. Buni suyutsa, bunga balet qilganlar men biluvdim deydi. Hech kim oldindan bilmaydi bu narsa. Siz bu jang oldindan bilib bo'lmaydigan narsa. Sportsmenlar sport-ku. Lekin odamga biluvdim deb tuyuladi. Shu chustva, shu yolg'on chustva o'zini aldaydi. Bu narsani retrospektiva deydi. Xudoga shukr. Shuning uchun doim biz tarix ko'rg'u berganimizda yoki tariximizga qaraganimizda odatda yo'q narsalarni qidirib, turli xil ma'nolarni qidirishga harakat qilamiz. Turli xil ma'nolarni qidirishga harakat qilamiz. Xo'p. Keyingi 3-chi
Uchinchi fakt, ya'ni uchinchi xato fikrlash xatosi, bekor fakt demadim. Faktlarga tayanish. Faktlarga tayanish emas, faktni kuchini oshirib olish, faktni kuchini oshirish. Bu nima degani? Bu degani ayrim faktlar vaqti kelib fakt bo'lmay qolishi mumkin. Ayrim faktlarni tekshirish jarayonidagi tadqiqotli, ya'ni turli xil xatolar yuzaga kelgan bo'lishi mumkin. Bu narsani tekshirish juda ham qiyin. Misol uchun yer yumaloqligi deganga o'xshagan faktlar bo'lsa, buni tan olmasdan iloji yo'q. Lekin shuni ham tan olmaydigan odamlar bor. Men misol uchun og'aynim bor, yer tekis deydi, man 3 yildan beri isbotlashga harakat qilyapti. Va hokazo. Shu, ya'ni bu narsani platonizm deydi. Platon degan Yunonistonda yozuvchi bo'lgan, faylasuf bo'lgan deb bilsam. Shu inson butun dunyoni klassifikatsiya qilish imkoni bor degan fikrda bo'lganda, ya'ni klassifikatsiya qilishga harakat qilgan. Ilmiyot shu narsa bilan shug'ullanadi haqiqatan ham. Yaratgan o'ziga yarasha qonun-qoidalari bor-da bu dunyoda. Misol uchun fizika, biologiya, biokimiya, ximiya va hokazo. Shu narsani klassifikatsiya qilamiz, joy-joyiga qo'yamiz, lekin bu borlig'i, ya'ni haqiqatda kartasi xolos-da. Ya'ni karta bilan mana bu karta bor-ku, xarita. Xarita bilan o'sha joyi o'zini farqi bor. Misol xaritadan qaraysiz-u, joyda yurasiz, ikkita har xil narsa. Faktlarni ilmiy klassifikatsiyasi bilan ko'pincha real hayotda bo'ladigan harakatlar bir-biriga zid kelib qolishi mumkin. Odatda shunaqa bo'ladi. Ba'zi faktlar bor, ularni tekshirsa bo'ladi. Ba'zi faktlar bor, ularni tekshirsa bo'lishiga qaramasdan insonlar narsani noto'g'ri talqin qiladi. Umuman olganda faktni yana bitta minus tomoni bor. Mashinalik ko'pincha ilmiy faktlarni o'ziga qilib ishlatadi. Like, Procrust Gravity haqida videoni ko'rgan bo'lsangiz, ko'ringlar. Ya'ni o'zini teoriyasiga faktlarni moslaydi. Teoriyasidan kelib chiqib turib, faktga qaramaydi-da. Nazariyasidan kelib chiqib turib, faktlarga qaramaydi. Shu yana bitta fikrlash xatosi. Shu uchta xatoga odatda chalinamiz. Undan tashqari yana turli xil minglab xatolar bor. Endi insonmiz, nima qilishimiz kerak? Zaifmiz. Prosta shu zaifligingizni bilsangiz, asosiysi o'ylashni boshlaysiz. Ya'ni shunda mana bitta nimadir tug'iladi, shunda sizni alda olmaydi kimdir. Alda olmaydi prosta, chunki tekshiruvchi inson bo'lasiz. Shunda har baloni ko'rib turib, ana shunaqa ekan demaysiz. Shunda mana bu gapirilgan gapni mana bunaqa qilib tushunmaysiz. Va hokazo, Procrust Gravity degan tushunchaga uchramaysiz shunda. Katta ehtimol bilan pastroqqa tushib ko'ringlar shu videoni ko'rmagan bo'lsanglar. Undan tashqari tushunishimiz kerak bitta narsani, bizning bilimimiz cheklanganligidan tashqari ko'pincha bilgan narsamiz ham odatda noto'g'ri bo'lishi mumkin. Bu narsani tekshirish nihoyatda qiyin. Inson o'zini subyektiv tushunchasidan kelib chiqib nimanidir tekshira olmaydi. Men misol qilib keltirishim mumkin. Misol uchun mana mana devorgacha masofani men chamalashim mumkin. Aytaylik 3 metr masofa bor. 3 metr masofa yoki mana bunaqasiga kabinetim uzunligini aytaylik 6 metr deyishim mumkin taxminan. Lekin bu to'g'ri bo'ladimi? Yo'q. Katta ehtimol bilan santimetrlarda hech o'ldashamanmi? Men bu narsani o'lchashim uchun menga metr kerak. Xuddi shunaqa siz o'zingizni subyektiv fikringiz mana bunaqa xatoliligiga duch keladi. Uni aniqlash uchun tadqiqot kerak bo'ladi odatda. Yoki qanaqadir fikrlash uslubiyati kerak bo'ladi, ya'ni metr kerak bo'ladi. Shunda aniqlashingiz mumkin-da. To'g'ri fikrlayapsizmi yo'qmi? Shuning uchun o'zingizni so'roqqa qo'ying doim. O'ylab ko'ring, to'g'ri fikrlayapman yo'qmi? Qarama-qarshi tomonlarni ham bir ko'rib chiqing. Siz fikringizga qarama-qarshi bo'ladigan tomon bo'lsa, shunda katta ehtimol bilan fikrlash to'g'rilanishi mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yarovsizdiringlar, pakapaka.